Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. 1-fevraldan O'zbekistonda nimalar o'zgaradi? Joriy yilning 1-fevralidan O'zbekiston qonunchiligida qator o'zgarishlar kuchga kiradi. Adliya vazirligi kutilayotgan o'zgarishlar haqidagi ma'lumot berdi. Birinchisi, jismoniy shaxslarga o'zini-o'zi band qilgan shaxs sifatida o'z xonadonida baliq yetishtirishni yo'lga qo'yishni ruxsat beriladi. Yetim bolalar va ota-onalar qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar elektron tizim orqali aniqlanadi. 4-chisi, yangi hokim o'rinbosari lavozimi joriy etiladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 76-son qaroriga ko'ra 2022 yil 1-fevraldan boshlab viloyatlar va tumanlar shaharlar hokimlarining kapital qurilish va kommunal xo'jalik masalalari bo'yicha o'rinbosar lavozimi tugatilib, qurilish, kommunal xo'jalik, ekologiya bo'yicha o'rinbosar lavozimi joriy qilinadi. Shuningdek, prezident qarorida Toshkent shahri va uning tumanlari hokimlarining arxitektura, kapital qurilish, va ko'kalamlantirish masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosar lavozimi kiritilishi belgilangan.